Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Bugun agroservis do'konimizdan gusenitsa apparatlari hamda kultivatsiya uchun maxsus mana traktorchalarimizdan hamda 17-15 otkushli motoblogimizdan so'raganlar uchun qisqacha ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Keyin ko'pchilik so'raydigan ma'lumot, ukam bularda zapchaslari ham bormi deganlar uchun zapchaslarini ham bir qator sizlarga qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tib ketamiz. Kimdaki mana shunaqa zapchaslarini yo boshqa turdagi motobloglar yo'kida mana bunaqa instrumentlar oqtarib yurgan bo'lsa, bemalol kelib agroservis do'konidan cheklanmagan miqdorda xarid qilib olishinglar mumkin. Hozir qisqacha ma'lumotlarni berib o'tib ketaman. Kimdaki qaysidir instrument yoqib qolsa, pastda kommentda shunday yozib ketinglar, o'sha instrumentni to'liq ma'lumotini berib sizlarga o'tib ketamiz. Xo'p, birinchi bo'lib ko'pchilik so'ragan kultivatsiya apparatimizdan boshlasak, bu kultivatsiya apparatimiz oldi tomoni 35 cm bo'lgan, 70-80 agatlar ichiga tushib turib, kultivatsiya qilish uchun moslangan. Bitta agat ichiga tushib turib, bu frezasi aylanib chuqurligi 20 cm chopib beradi. O'zini ikki xil pichog'i bor. Bu o'zini kesak maydalash uchun asosan bunisi bo'ladigan bo'lsa, chuqurroq olish uchun o'sha 20 cm oladi degan pichog'i mana shu bo'ladi. Chuqurligi 20 cm olib beradi. Xo'p. Motorlar 7-6 kishilik bo'ladi. Yoqilg'i turib benzin narxiga keladigan bo'lsak, narxiga kelar $550 kami bor, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Buni orqa tomonida o'zini agat oladigani bor, oldi chopib ketadi, orqasi agatini ham olib sirasi yerlarini tayyor qilib beradi. Xo'p. Undan keyingi motoblogimiz gusenitsa apparatimiz. Gusenitsa apparatimiz 177 F motorlari bilan jihozlangan gusenitsali bo'ladi. Sepini razmeri 16 cm. Bu ham kultivatsiya uchun zo'r texnika. Xo'p, 50, 60, 70, 40 agatlarda degan bemalol tushadi, chunki sepini razmeri 16 cm xolos. Xo'p, buni ham yoqilg'i turib benzin oldiga 2ta, orqaga 1tadan skoruslargacha bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $750 puligi bilan agati bor komplektida. Xo'p, undan keyingisi 9 otkuchli xuddi shu modeli, faqatgina Solarishning modeli 180 F motorlari bilan jihozlangan. Yoqilg'i turib aytib o'tganingiz, Solarka, Solarka baklari 3 litrli, soatiga yarim litr Solarka rasxod qilib beradi. Seplari o'sha 16 cm seplardan. Skorus oldiga 2ta, orqaga 1ta skoruslar bilan jihozlangan. Narxiga keladigan bo'lsak, $850. Albatta, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Xo'p, undan keyingi motoblogimiz 17 otkuchli Texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motoblog. Hozirgi kunda narxlari buniki tushdi anchagina, chunki 8 million, 8.5 million sotiladi 17 otkuchli motobloglar. Endilikda agroservis do'konida 17 otkuchli motoblogni kalitli, akkumulyatorli variantini 7 million 500 ming so'mdan kelishtirib, yana oz-moz yo'li bor, kelishtirib xarid qilib olishinglar mumkin. Yoqilg'i turib benzin, benzin baklari 5 litrlik, soatiga yarim litr 700 gram benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishlari zavodni orqali yarimta torqili zavodet oladi. Xo'p, narxi 7.5 million, kimga qiziq bo'lsa ekranda bunga ham nomerlarimizni qoldirib ketyapmiz. Undan keyingisi AIMA firmani 17 otkuchli bu ham motoblogi, faqatgina korpuslari buniki temirli, balonlari 600 ga 12 balonlarda. Bu ham xuddi shu oldiga 2ta, orqaga 1ta skoruslar bor. Buni ham narxi bir xil, 7 million 500 ming so'm qilib beriladi buni ham. Xo'p. Undan keyingisi Solarkali 17 otkuchli Texa firmani motoblogi, Solarishning varianti bo'lyapti. Bu ham 17 otkuchli 192 modeli. Xo'p, baloni 500 ga 12 balonlar bilan jihozlangan. Yoqilg'i turib aytib o'tganimiz, Solarka soatiga yarim litr 700 gramdan Solarka rasxod qilib beradi. Narxlari 8 million 800 ming so'm. Atiga 8 million 800 ming so'mga 17 otkuchli, 9 yoki 13 emas, 17 otkuchli Solarkali motoblok xarid qilib olasiz. Zubor 192 modellarimiz bo'ladigan bo'lsa, ulardan narxini 12 million 13 million so'mdan qilib beryapmiz. Bunga ham bexijolat telefon qilib xarid qilib olishinglar mumkin. Eng hadoy modellarimiz 7 otkuchli doimgidek, 7 otkuchli motobloklarimiz o'sha Avangard, Italianskiy motobloklarimiz kelgan. Ko'rishinglarimiz sifatlari gap bo'lish mumkin emas. Sifatlariga ham 6 oy 1 yildan garantiyalari bor. Buni ham yoqilg'i turib benzin komplektida 4 qatordan 8 qator frezalarigacha bor. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, atigi 3 million 800 ming so'm. Albatta, kamini qilib kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Xo'p, undan keyingisi 7 otkuchli asl motoblogimiz. Buni ham yoqilg'i turib benzin Avangarddan farqlari, oldi tomonida bunda faralari hamda dapanlidan g'ildiraklari bor. Narxi 4 million 200 ming so'm. Albatta, kamini qilib kelishtirib beramiz. Xo'p, undan keyingisi
Xo'p, o'sha original eng zo'r va eng sifatli bo'lgan TX motoblogimiz. Bu TX motoblogdan o'zlaringiz ham bilasizlar, eng sifatli va eng zo'r mahsulotlar har doim TX firmada bo'ladi. Eng sifatlisi ham mana shu bo'ladi. Komplektda 3 qatordan 6 qator xurizalari, yoqilg'i turib benzin narxlari 4 million 300 ming so'm kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Xullas, boshqa turdagi sun asosiysizlarmi, dori apparat dislarmi, pompalar dislarmi, sorka apparat, bolgarka apparat, pichalkalar, barcha turdagi instrumentlardan biz do'konimizda 100% topishingiz mumkin. Xo'p, undan tashqari zapchaslari, gilza, poroshinglar, hattoki vozduxlari, zavodni o'ylarigacha hamma narsatkalari o'zimizda bor, ko'rishinglar mumkin. Xullas, motoblogni sotib olganingizdan keyin zapchas tomonlar umuman muammo bo'lmaydi. Sizga qaysiniga qiziq bo'lgan bo'lsa, pastda kommentariyada yozib keting. O'sha texnikani to'liq ma'lumotini qilib chiqarib beramiz. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'ysangiz, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.